Ma'no berish. Dartal otamdan qolgan merosim, rozi bo'lgan, borgan joylaringda obod qilgan, olgan olim boyni ham har doim qo'ralarni mana shu toylarday to'ldirib, qo'ralar tuyalarday to'ldirib, ko'nglini har doim to'ldirib, martabasini ulug' qilib yurgin. Hech qachon Alloh har doim yo'lingni bersin. Payg'ambarimiz otlarini, karvonlarini, yo'llarini berib, yiqilmay, surilmay har doim sog' salomat dunyo turguncha tur. Bolalaring, nevara chevaralaring baxtiga har doim soyabon bo'lgin. Trendni ham nasib qilsa, Xudo xohlasa trend ham seni yo'lingdan Mana trend. Nasib qilsa choptiray, bir davrlarda bolalaring bilan birga uloq chopishlar har doim nasib qilsin. Omon bo'l. Biz rozimiz sendan. Mehnatingga, bergan rizqingga, hamma bergan qilgan yaxshiliklaringga rozimiz. Amin. Allohu akbar.